Bismillah, alhamdulillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Saval, çukur kavaylarga bavul kılıçlik, hacet kılıçlik hukumu hakkında sorabdiler. Ve şundan Sa'd ibn Ubadah radiyallahu anh'un kıssası hakkında ham sorabdiler. Arambar, çukurlarga bavul kılıçlik hakikatten makruh. Bu arada aslında hadisler var. Fakat hadisler mutakallam fi, muhtelif fi hadisler. Yani isnadı da sahih zayıflığı ihtilaf bugün hadisler. Lekin barabir bu narsa fuqaholarda qadimdan mashhur narsa. Bu iki xil sababi bor. Birincisi unda bir hasharatlar, ilon chayonlar o'rnashgan bo'lishi mumkin. Ikkinchidan haqiqatan jinlarning maskani bo'lishi mumkin. Qotadadan so'ralgan, nega chuqurlarga siydik qilish yoki bavul hojat qilish bu makruh deganda, chunki bu jinlarning maskani degan. Ammo Sa'd ibn Ubodaning qissalari haqiqatan ham mashhur. Hattoki mana Ibn Abdul Bar aytgan ekanlar, Sa'd ibn Ubodah haqiqatan g'usl qilayotgan joyida o'lib yotgani topilgan. Buning sababini ba'zilar shu jinlar u kishini bir o'ldirgan degan. Bir teshikka qazo hojat qilgan bo'lgan. Shuning uchun jinlar bunda g'azabi kelib shu kishini bir o'limiga sabab bo'lgan deyishgan. Ammo bu narsa qissa xolos, ya'ni bir sahih bir manba deb bo'lmaydi, lekin shunchaki Ibn Abdul Bar mana ulamolardan u kishi o'zlarini Isti'ob fi ma'rifati ashab degan kitoblarida mana shu narsani zikr qilgan ekanlar. U kishi g'usl qilayotgan joyida o'lik holda topilgan, badanlari ko'karib yotgan bo'lgan deyilgan. Vallohu alam.